Bizni salonimizda bir kunlik libosni narxi 2 milliondan, arenda narxi 2 milliondan 5 milliongacha. Uning ichiga bir kunlik soch makiyaji qiz vechir bo'ladi bizda, bilsangiz, o'shani libosi beriladi. Bu sohaga kirib kelganimga 3 yil bo'ldi. Ya'ni Jotem Guliston saloni ochilganiga 3 yil bo'ldi. Undan oldin nomi boshqacha bo'lgan. Opachamni oldiga ishga kirganman. Opacham bilan birgalikda ochganmiz bu salonni. Opacham stilistlar o'zi. Keyin kelin ko'ylak ochish anaqasi bo'lgan bizda. Niyati bo'lgan. Keyin shu ochganmiz. Boshida 10 ta ko'ylak bilan boshlaganmiz. Ko'rib turibsizlar, shuncha kelin ko'ylak. Qiyinchilik umuman bo'lmaydi, xudoga shukr, bilmayman. Umuman bizda ko'p kelinlar keladi, nima xohlayotganini biladi. Agar u kelin nima xohlayotganini bilmasa, qanaqa libos kiyishni xohlayotganini bilmasa, o'sha opchalarimiz bor, libosga qaraydigan, top beramiz. Bo'lmasam o'zlariga individualniy polniy ko'ylak libos tikib, o'zlari xohlagandek obraz chiqazib beramiz. Bizda hamma libos, любой, mana hammasi kiyiladimi? Bu salonga kirgizilmaydi. O'sha eshikda oldida turadi, chiskaga ketadi. Yuviladi, обязательно. Yuvilib, qaytadan kimni to'yi bo'lsa, hamma joyiga qarab